Aziz obunachilarimiz, barchangizga assalomu alaykum. Haftaning seshanba kuni Kalyulinskiy sport mol bozori. Bog'lasa mayda mollar narxlaridan bir qator tanishamiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kamida 3 yoki 4 qism videolar chiqadi. Bugun 12-chi yil sanasida yangilangan roliklarni taqdim qilmoqchimiz. Ye, shoxlab bordik. Xo'p akalar, like bosib qo'llab-quvvatlaymiz. Obuna bo'layotganlarga, podpiska qilayotganlarga kattakon rahmat. Xo'p, azizlar barchaga assalomu alaykum. Haftaning seshanba kuni Kalyulinskiy sport mol bozori. Kun sanasi 12 iyul. Yoz oylarining o'rtalaridamiz. Bir qator bozorni ko'ryapsizlar, juda ham yaxshi, ajoyib holatga kelib qolibdi. Ko'z tegmasin, bozor mutasaddilariga kattakon rahmat aytamiz. Hamda mayda mollar narxlaridan to'liqligicha tanishamiz. Aka, qancha so'rayapsiz buni? 4.5 deb. 4.5. Bozor qancha qildi, aka? 38. 38 dan berdi, ha? 38. Bu yotganichi? Yotgani ayol choroq. Yotgani. Yiqildi, ha. Oyog'i salgina choroqlab yiqilgan ekan. Xo'p. Yaxshi, yaxshi, sifatli o'g'nozimchalar bor ekan. Buni egasi narxini aytishni xohlamadi. Mayda molchalardan buzoqchalar. Assalomu alaykum aka, qanchadan so'rayapsiz? 4 dan deyapman, kam bor. 4 milliondan aytasiz, kamini qilib berasiz. Bozor necha puldan berdi? Bozor 33 dan so'rayapti. 3 milliondan 300 shu atrofda so'ralyapti. Orqa taraflari 3300'dan. Qo'ydan ozgina kattaroq ekan. Ko'kscha, hamma ko'kscha ekan menimcha. Navozchalar. Bunisi ham navozcha, kichikroq. Qancha so'rayapsiz aka, savol bergan? Qancha so'rayapsiz? Ha? Qancha buni narxi? 2.5. 2.5 aytasiz. Shu qileta premier 2 milliondan olsangizlar bo'lar ekan. Assalomu alaykum. Zerikib qolmadingizmi? Zerikkanmi? Sen uzoq bo'lmaysan. Ha, bozor oldida bor. Chegi qancha deymiz? Valla, valla hozir o'tamiz. Savolmay qolaman sen. Ya, shu yerda biz. Xo'sh, yana. Ovozchilar. Buni qancha so'rayapsiz? 36 bo'ldi. 36, 3600'ga. Sotdingizmi o'zi? 3600'ga barakasi o'lib chiqib ketyapti. Ko'kscha. Xo'p, bunisi narxini bildik. Bularni ko'ramiz endi. Aka, qanchadan so'rayapsiz? 3.5 million. 4 million aytilyapti. Bu ham ko'kscha ekan. Ovozcha. Xo'p, bular uchun. Aka, qanchadan so'rayapsiz? Aka, qanchadan so'rayapsiz? 3 million 400. Bozor qancha qildi? 3150'den az rakına kutur düşüp bakan eken yaş yaşkına ne olsa. Vay vay vay. Kaylıkçı. Sağ olun eken formalizler. Ne iş bu soru yapsak ya? Anca? Dur yarım. Gınacım. 4.5 million so'm aytilyapti. 16-chi. Bozor qancha qildi? Bozor. 3.5 millionmi? 3.5 qildimi? 3.5 qildimi? Ha, 4.200. Xo, bozor xona kattaroq. 16-chilardan. Yosh-yoshgina, yoshiga to'lmaganlari. Aka, nechta bo'lyapti ekan bu?
5 milyon aytyapsan? Bu mana bulari. 5 milyon. Bozor nech million qilyapti aka? 3.5, 3 milyon 800. Shu atrofda bozor savdo beryapti. Voy, bu chiqilishda juda qiynaldim ekan. Mana bu yerda qator qilib terilgan xonadonchalar zo'rlari bor. Assalomu alaykum, hormangizlar. Qanchadan aytyapsiz aka? Bolaga sayli mudir. Hey mudir. Hey mudir. Qancha so'rayapsiz? Bolalar sizni. Bolalar. Narxi. Ayting, ayting aka, Faysalga so'ray. Bizga qozimiz. Ha, ayting, qanchadan? Ha, qaravim. Oltidasi. Joy tiqilinch ekan, juda qiynaldim. Nech puldan so'rayapsizlar? Muti beraymi 5 milliondan? Ha, aka. Beraman. Yaqal savdo. Yo, qanchadan so'rayapsiz narxini? 90 so'rayapsiz, aytasiz. Sifatsiz, sifatli mollar ekan, lekin nech puldan bo'lsa. Bu yoqda ham bor ekan, yaxshi-yaxshilari, sifatli ko'chat molchalardan. Aka, ozroq qana xalaqit berdingiz. Mollar o'zini ko'rasiz. Qanchadan so'rayapsiz aka? 4.5 5 milyon shu atrofda. Men bu kattarog'i 5 bo'lsa kerak, 16-chi. 4.5 5 shu atrofda aytilyapti. Qancha toza-toza mollar ekan. Bir qator o'sha 4.5 5 shu atrofda aytilyapti. Bozor ko'rdingiz, ancha katta bozor bo'lib ketdi. Farqi yo'q, qaysi yo'q. Ertalabdan ma'lum. Farqi yo'q. Sizga qadar chatdi.